bu yilgi Ashuro kuni 25-iyun sanasiga to'g'ri kelyapti. Demak, 25-iyun kuni roza tutishlik mustahab. Farz emas, vojib emas, mustahab. Har bir mintaqa, har bir viloyat o'zini joyini bomdod vaqti kirishida og'zini yopadi va shom namozi vaqti kirish bilan og'izlarini ochishadi. Bu kunning fazilati Musa alayhisalom najot topgan, Nuhning kemasi najot topgan, Yunus alayhisalom baliqning qonidan chiqqan, Odam alayhisalomning tavba qilgan kuni, ya'ni o'sha xato ishni qilib qo'yib, keyin tavba qilganlar mana shu kunga ulamolar aytadi, mana shu Ashuro kunida bo'lgan deydi. Ya'ni bu kun fazilatli kunda. Endi ba'zi sahobalardan va tobiinlardan rivoyat deyiladi, kim Ashuro kuni o'zining ahli oilasiga kengchilik qilsa, Alloh alayhi sa'ira sanatihi, Alloh taolo o'sha bandasiga yilning boshqa kunlarida, oylarda unga kengchilik qilib beradi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Muslimdan bu hadis sahih Muslimda keladi. Siyamu yawmi Ashuro, Ashuro kunining rozasi men o'ylayman 1 yil oldingi gunohlarga kaforat bo'ladi deb deydi.